make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you. Baqlajon shunchaki sabzavot emas, u to'g'ri pishsa san'atdir. Bizning baqlajon ovqatimiz esa aynan shunday mazali va yumshoq, juda ishtahani ochadi. Bir sevib iste'mol qiladigan baqlajonli ovqatlarimiz chiqdi. Buni qaranglar, chiroyligini. Yegani undan ham mazali. Ko'p mijozlarimiz so'rashadi, do'lma assortida nimalar bor deb. Bunda tokli do'lma bor, ko'rishlar mumkin. Bu yerda karamli do'lma bor, keyin galbus bor. Kartoshka bilan sabzilar bor, овощной. Mana go'shtli ovqatlarni sevib iste'mol qiluvchi mijozlarimiz uchun 3 xil go'shtli ovqatlardan chiqarib qo'ydik. Xohlasanglar mol go'shtli, xohlasanglar qo'y go'shtli ovqatlar bor. Qaranglar buni.